Samolyot yoki parvoz to'g'risida har kim har xil ma'lumotga ega. Uzog'imizni yaqin qiladigan mazkur tayyoralar hozirgi kunda eng ommaviy va o'z vaqtida tezkor transport vositasi sanaladi. Turfa olam, bugungi videorolikda sizga parvoz va samolyot to'g'risida siz bilgan va bilmagan 13 ta faktni taqdim qiladi. Samolyot ichidagi hojatxona eshigiga chekish mumkin emas deb yozilgan plastik yopishtirilgan. Ko'rganmisiz? Uning tagida favqulodda holat e'lon qilinganda yoki ichidagi odam sog'lig'i yomonlashib chiqa olmay qolsa, zaxira ochish tutqichi bor. Agar yuk sumkasiga yopishtirilgan maxsus aviakompaniyaning bilkasini olib tashlamasdan yana parvoz qilishni xohlasangiz, unda sumkangizni boshqa ko'ra olmaysiz. U umuman boshqa manzilga uchadi. Sizga har safar parvozda plastik paketda yangi quloq uchun maxsus eshitadigan moslama berishadi. Ishoning, u hech qachon yangi bo'lmaydi. Uni faqat tozalashadi va qaytadan paketga joylashadi, xolos. Parvoz davomida gohida siz qo'shimcha ichimlik yoki ovqat so'rasangiz, sizga berishadi. Negaligini bilasizmi? Parvozdan keyin ishlatilmagan barcha oziq-ovqatlar va ichimliklar, albatta alkogoldan tashqari, barchasi tashlab yuboriladi. Ayrim hollarda yukingizni topa olmay aviakompaniyaga murojaat qilsangiz, ular uni uzog'i bilan 24 soatda topib berishadi. Sababini aytamiz. Har doim ham yuklarning hammasi samolyotga yuklanmaydi. Ular samolyotning yuk triumfiga sig'may qoladi va albatta keyingi reysda sizga yetib keladi. O'ylab ko'rganmisiz, siz o'tirgan samolyot milliard dollar naqd pul bilan ketyapti. Ha, xuddi shunday bo'ladi. Hamisha federal pullar, ya'ni davlat miqyosidagilari passajir samolyotida olib boriladi. Bu maxsus bir o'zi uchgandan xavfsizroq sanaladi. Hech qachon samolyotda alyumin idishdagi sharbatlardan ichmang. Agar u eng mashhur kompaniyaniki bo'lsa ham, negaki ular odatdagidan 2 marta kuchli kaloriyaga ega bo'ladi. Ular maxsus tayyorlanadi. Eng xavfsiz va sog'liq uchun foydalisi bu plastik yoki shisha idishdagi ochilmagan, e'tibor bering, ochilmagan ichimlik suvidir. Ko'plab aviakompaniyalar hech qanday sabablarsiz sizga katta pulga chiptani sotib qo'yib, keyin parvozni kechiktirishadi yoki qoldirishadi. Buning asosiy sababi hech qanday ob-havo emas, ishoning, pilot, ya'ni uchuvchi yetishmasligidandir. Bu borada Amerika Qo'shma Shtatlari dunyoda birinchi o'rinda turadi. Bilasizmi? Uyali aloqa vositalari, ya'ni smartfon va qo'l telefonlari samolyot elektronikasiga hech qanday ta'sir qila olmaydi. Bu oddiy uydirma xolos. Yaqin Sharq va Yevropaning ko'plab mamlakatlarida bemalol telefoningiz orqali samolyotda suhbatlashib ketsangiz bo'ladi. Faqat telefoningiz 7000 metr balandlikda signal ushlay olsa bo'lgani. Ba'zan siz uchgan samolyot parvoz davomida tebranib boradi. Sezganmisiz? Buni uchuvchilar o'zlari qilishadi. Buni ular tilida samolyot chaqmoqlar bulutini yorib o'tayapti degan gap bilan tushuntirish mumkin. Statistik ma'lumotlarga qaraganda parvoz qilib turgan samolyot 1 yil davomida 1 marta chaqmoqqa urilar ekan. Samolyot ishlab chiqaruvchi muhandislar buni ham inobatga olgani diqqatga sazovor albatta. Bilasizmi? Hech qachon uchuvchilarga bir xil ovqat berishmas ekan. Aniqrog'i esa har qaysiga har xil ovqat berishadi va ularga bir-birinikidan yeyish qat'iyan man etiladi. Buni negaligini aytamiz. Ovqatdan zaharlanmaslik uchun. Agar bir uchuvchi zaharlansa, ikkinchisi bemalol tayyorani yerga qo'ndira oladi. Itlar samolyot parvoz qilmasdan oldin bezovtalana boshlaydi. Uni yuk triumfiga joylashtiradigan ishchi faqat uni nomini bilsagina tinchlantirishi mumkin ekan. Mushuklar esa parvozni umuman his qilmas ekan. Bilasizmi, nega samolyotlar noxush hodisaga uchrab qulasa, ularni ancha vaqtgacha topolmay yurishadi?
samolyot quruqlikdan suv ustiga, ya'ni okean ustiga 240 km kirsa, lokatorlarning undagi signallarni ushlash foizi ancha pasayadi va quruqlikka chiqmasa, asta-sekin yo'qoladi.